Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Zervix.uz. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun biz boshqa qishloqqa ketyapmiz do'stlar. Xo'p, menda 300 tak zumrad bor va mana o'sha qishloq juda ham bo'yvuchcha qishloq bu. Hozir bizga mer mana shu uyni berishi kerak fermasi bilan, mana u fermasi. Xo'p. Mer janoblari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Kimsan? Yaxshimisan? Sen bilan gaplashuvdik. Ha, men bilan gaplashuvdingiz. 2 stakkamidi? Ha, 2 stakka. Hozir beraman, ha. Xo'p, mana bu va mana bu. Всё bo'ldimi? Ha, bo'ldi, ketayman. Hop, do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi navbatda biz mana ularni olib olishimiz kerak. Biz lyuks xona buyurtma qildik, ya'ni lyuks bitta uy oldik. Uni narxi 1 stak, mana bu ferma ham 1 stak, chunki bu ferma o'zimniki bo'ladi, ya'ni mer tomonidan topshirilmagan emas, o'zimniki, shaxsan o'zimniki. Ya'ni nima degani, shaxsan o'zimniki degani, umuman mana shular narsalarni bermayman, mana u hosillarni umuman bermayman degani merga. Mayli, solig'idan muammo bo'lmaydi. Hozir birinchi navbatda o'zimizni uyimizga kirib olamiz. Xo'p. Mana uyga kirsak, yo'q, yaxshi ham lyuks xona olman. Bitta kompyuterga kiraylikchi. Vo, anaqa o'yin bor ekan, rasm chizish. Xo'p, birinchi navbatda biz nima chizamiz? Hozir mundoq, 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 mundoq. Hozir bizga o'chirg'ich kerak. Bundoq qilamizda, mana ikkitasini o'chirishimiz kerak. Xo'p, mana u ikkitasini o'chiramiz do'stlar va yana bir marta qoram bosib, vop, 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 mana, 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 mana. Obu. Obu na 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 boshqamaydi. Xullas bilan hozir o'chiramiz, qaytadan yozamiz. Mana chekkaga qaytadan yozaman do'stlar. Bo'ldi. Endi mana yerga kichkina qilib yozishni boshlayman. Aha, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ha, bundoq, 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 yana bunday, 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 bunday. Xullas, xullas mana bunday q bo'lib qoldi do'stlar, q. Xo'p. Yana chizishni bosamizda v, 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 v. Ana, xo'p. Buni chizishga 2 soat vaqtimiz ketadi-yu. Mayli. Obuna. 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 Nani oshqata olmayapman do'stlar. Xo'p, nani oshqata olmayapman. Mayli, hozir qaytadan chizamiz nani. Nani hozir qaytadan chizamiz do'stlar. Bunday, bunday. Xo'p. Bundoq, bundoq. Mana va nihoyatni. Endi hozir bu yerga A ni chizamiz. Vop, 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 vop. Mana bunday, bunday, bunday. Obuna. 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 Xo'p, buni chizishga menimcha 2 soat vaqtim ketadi, yo'q. Obuna. Obuna. Xo'p, xullas, mana bir blok katta qilarkanmiz. Blok deyman, piksel katta qilarkanmiz, bir piksel. Xo'p, mana bu yerlarni o'chirib tashlaymiz. Shuncha qiynalib chizyapman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Web ana obuna bu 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 Voy do'stlar, obuna bo'l. Obuna. Bo'l. Ana. Va nihoyat yozib bo'ldik. Mana obuna bo'ling do'stlar, iltimos. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli, xo'p. Mana bu yerda mana bu olib, mazza, mazza, mazza. Hop, hozir buni olib olamiz. Hop. Birinchi navbatda men mana bu pech hali bo'ldi, холодильник ishlamadimi deb o'ylayman. Mayli, hozir mana bu sabzilarimni bo'lib-bo'lib solib qo'yaman mana shu yerlarga. Xo'p. Mana bu yerga, bu yerga, keyin esa mana bu yerga solib qo'yaman. Kartoshkalarimni pishirmoqchiman. Shuning uchun narsa qilmadim, ya'ni u yerga qo'ymadim. Mana bizga 8 ta kartoshka, pishirilgan kartoshka yetadi. Qolganini холодильник ka tiqib qo'yamiz. Xo'p, mana bunday xullas tiqib qo'ydim do'stlar, mayli. Kartoshkamiz pishyapti, yaxshi. Mana master chef degan achievement oldik. Mana u ishlamaydi. Nimadirlar chiqyapti, mayli. Chatda hop, bu yerlarda hammasi yaxshi. Mana bu yer buni ko'rmaganlar bor shekilli, a? Hop. Hech kim ko'rmaydi-ya menimcha. Ana men просто mana Zumrad olib keldim. Tuzum siz kimsiz? Man Ahmad Ahmayevim. Kim? Ahmad Ahmayevim. Kim? Ahmad Ahmayevim. Siz bu yerda nima ish qilasiz? Ko'rmayapsan, fermerlik bilan shug'ullanyapman-ku. Ha, bo'pti. Ha, mana bu yerda. O, тупой. Hop, ana, hop, ana, hop, ana. Hech kimga aytma, siz meni ko'rmadingiz, men sizni ko'rmadim. Mana bir ikkita ovali. Aha, bo'ldi, расчёт miz bo'pti. Voy, ifloslik, voy, ifloslik. 5 ta zumradni ham oladimi? Ha, mayli, endi bir mashinada o'tirib dardlarimizni o'zimizga o'zimiz aytib o'tiraylikchi bir mayli. Ha, mana bu yerdan pishgan narsalarimni, kartoshkalarimni olib olaman va mana bu yerda o'tirib mazza qilib nyom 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 qilib yeb olaman. Mayli, ozginasi qolib ketdi. Mana bu yerda uxlab olamiz. To'xtayli. Свет mi? Yo, what the fuck? Please. Ya, qishloqlar o'zi hammasini o'ldirib qo'yaman, mayli. Hozir biz uxlaymiz. Hop, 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 mazza qilib uxlaymiz, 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 uxlaymiz. Ertalab bo'ldi. Sizlar bilan men Zervix bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr. Ha, zabi.